Bilasizmi, menimcha bu yerda bir qancha nuqtalar bor. Toliblarning manfaati, toliblarning nuqtai nazarida, demakki, Moskvada yig'ilish, Amerikaga bosim o'tkazish va Amerikaning o'sha chiqib ketish jarayoniga ijobiy, ya'ni toliblarning manfaati nuqtai nazaridan ijobiy ta'sir ko'rsatadiganligi menimcha tahlil qilingan bo'lishi kerak. Amerika Qo'shma Shtatlari bilan bo'layotgan muzokaralarni majruhlantirmaydi, unga salbiy ta'sir qilmaydi degan xulosaga kelgan bo'lishi kerak. Bu Moskvaning asosiy manfaati Afg'onistondagi toliblar bilan muzokara jarayonlarini Amerikaga monopoliya sifatida berib qo'ymaslik, o'zining ishtirokini parvarishlab borish va Amerikaning chiqib ketishdan manfaatdorligini shu jarayonni tezlashtirishga o'zining nuqtai nazarini, qarashlarini yoki o'zining ishtirokini oshirib borish bo'lishi kerak. Birinchidan, Rossiya juda ham yaxshi tushunadiki, toliblar yoki Afg'oniston hech qachon tashqi dunyoga jiddiy davlatlarning davlatchiligini izdan chiqara oladigan tahdid bo'lmaydi. Ya'ni shu paytgacha bu narsa kuzatilmadi. Demak, Rossiyaning asosiy manfaati Afg'oniston bu geosiyosiy muhim bir nuqtalardan bittasi. Afg'oniston shakllanayotgan yangi bir davlatchilik deyishimiz mumkin. Demak, Afg'oniston va uyurdagi jarayonlarga aralash orqali Hindistonga, Pokistonga, Xitoyga va bevosita Markaziy Osiyoga jiddiy ta'sir qilish imkoniyati, salohiyati oshadi. Chunki Markaziy Osiyodagi yangi davlatlar, anchagina mo'rt davlatlar mana shu Afg'oniston tahdididan jiddiy xavotir bildirib keladi va Rossiyaning xavfsizlik zontiga deyishimiz mumkin, xavfsizlik nuqtai nazaridan Markaziy Osiyo davlatlariga jiddiy ta'sir qilish, o'zining geoiqtisodiy, geosiyosiy ta'sirini parvarishlash Afg'oniston orqali qulay bir platforma hisoblanadi. Bu narsani Moskva yaxshi tushunadi.